Agar kofega shampun aralashtirib sochingizni yuvadigan bo'lsangiz, shunaqa yaltillab zo'r bo'lib qoladi. Agar sochingiz to'kilayotgan bo'lsa, rozmarin, imbir, miyata solingan sprey tayyorlab sochingizni o'shanda yuving. Sochingiz ham uzun, ham qalin bo'ladi. Agar sochingiz yog'lanib, tez qazg'oq bosib ketayotgan bo'lsa, aptekalarda sotadigan Google tabletkasini maydalab, 2 qoshiq tuz qo'shib, kunlik glinadan ham 2 qoshiq solib, suv qo'shib, yaxshilab aralashtirib, sochingizni yuvadigan bo'lsangiz, qazg'oqlarni ham ketkazadi, tez yog'lanishini ham oldini oladi. Ayniqsa yozda sochingiz qurib, shikastlanib, sinib ketayotgan bo'lsa, men sizga shu naborni tavsiya qilaman. Shikastlangan soch ildizlari uchun shampun, sochinglarni namlantirib, bosh miyada qon aylanishini yaxshilash uchun shunaqa sprey, soch qazg'oqlarini ketkazib, elektrlanishini kamaytirib, sochinglarni yaltillatib beradigan rozmarin efir moyi, kipriklarni uzun, qoshinglarni qalin qilib beradigan yog', sochinglarni chigalini yechib, keratin effekt berib, yaltillatib, silliq holatga keltirib beradigan soch uchun balzamlari ham bor. Bu nabori olganlarga shunaqa podarka ham qo'shib berar ekanlar. Ayni damda skidkada go'zallik sababi profilidan bemalol xaridni amalga oshirishingiz mumkin.